assalomu alaykum hurmatli talabalar xayrli kun sizlarni e, suzish yoki kurash koordinatsion va siklik sport turlari suzish fanida amaliy mashg'ulotlarda ko'rib turganimdan xursandman <laughs> video e, yozib olishimizdagi ayrim noqulayliklar uchun sizlardan uzr so'raymiz hozirda karantin vaqtida hammangizga salomatlik tinchlik omonlik tilagan holda bugungi mavzumizni boshlaymiz bugungi mavzuyimiz ko'krakda krol suzish usulida qo'l oyoq harakatlari texnikasini nafasga moslashtirib o'rgatish o'rgatish hammamizga ma'lumki krol krol suzish usuli bu eng qadimiy sport suzish usullaridan biri hisoblanadi uni texnikasi deyarli hammamizga ma'lum endi bizdagi o'rgatiladigan texnika shundan iboratki qo'l va oyoq harakatlari texnikasini nafasga nefes, moslashtirib o'rgatish hozir ozgina takrorlab o'tadigan bo'lsak biz mashg'ulotlar davomida e, suzish havzasida bir necha mashqlarni o'rganganmiz ya'ni bu mashqlarimiz bizda bu texnikani amalga oshirish uchun qanday gavda holati bo'lishi kerak bu chet el adabiyotidan olingan manbalar hisoblanadi yuz eng yaxshi mashg'ulot degan kitobda olingan bu lyus busero asari e'tibor de, qiladigan bo'lsak siz ko'rayotgan rasmda ikki xil tananing tuzilishi ko'rilgan biz odatda suzgan vaqtda o'zimizni nafas noqulayligini saqlab qolish uchun nafas olishda noqulaylikdan qutulish uchun boshimizni yani, ko'tarib olamiz boshimiz ko'tarib olinganda bilamizki oyoq pastga tushib ketadi va nima hosil bo'ladi bizda ishqalanish kuchi suvda gidro to'siqlar suv to'siqda ko'p bo'ladi va bu holatda yotganimizda esa bizda boshimiz to'g'ri turgani uchun oyoq uchidan tortib o'kchamizdan tortib toz holati ham bosh holati ham suv chizig'ida bir tekisda yotadi endi bu holatni bu holatga kelishni o'rganishimiz uchun o'z bizda mashg'ulotla o'rganganimizdek ko'pgina mashqlar bilan takrorlaymiz ya'ni bu mashqlar yulduzcha e'tibor qilgan bo'lsangiz esingizda bo'lsa muallaq turish nafas ko'p ushlab turish mashqlari bilan boshni to'g'ri ushlash mashqlari bilan yoki taxtachadagi mashqlar bilan bu mashqlarni biz mashg'ulotlarda o'tganmiz e'tibor qilamiz bu harakatni e'tibor qiladigan bo'lsak mana suzuvchi suzib boryapti va uni yani hozir yuqorida ko'rganimizdek boshi baland ko'tarilgan va oyoqlari pastda va qo'lni xato harakatlantiryapti endi bu joyda hozir qo'lni to'g'ri harakatlantirish bo'yicha e, misollar keltirilmoqda ya'ni qo'l pastda turgan vaqtda qanaqa suv tortiladi va qo'l tirsakdan e, bukilgan holda tursa qanday suv tortiladi bu haqda bu videomizda batafsil ko'rsatib e, o'tilgan bu videodan tashqari keyinchalik e, biz musobaqalardagi holatlar bundan tashqari o'quv mashg'ulotlaridagi holatlari yoki bu sifatlarni e, mashq texnikani rivojlantirish uchun mashqlarni ko'rib o'tamiz hozir bu videomizda mana to'g'ri qo'lni ko'rsatyapti va qanchalik suv yig'ishini ko'rsatyapti endi biz hozir odatda o'zimizcha o'rganganimiz suv usulimiz bor suvda suzish usulimiz ya'ni bu yerda panja birinchi e, panja va tirsak holati tirsak bilan yelka oldinga ketib qolyapti narigi videomizda esa bu holat boshqacharoq shaklda edi mana bu holat oldingi shaklda mana tirsak oldinda turyapti va suvni bu yerda yig'ib olish imkoniyati bo'lyapti chunki qaranglarki kal yelka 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 turgan yelkadan oldinda turibdi tirsak va qo'l tirsak bilan qo'l panjalari bir chiziqda turgani uchun bu yerda katta hajmdagi suv yig'ish imkoniyati paydo bo'ladi endi bu holatda esa tirsak tırs oldinga ketib qolgan yelkadan oldinga o'tib ketgan va faqat panja qo'l panjalari suvni yig'ish imkoniyatiga ega bo'lmoqda mana suzish holati ko'rsatilyapti bu suzish holatida haligi qo'l e, harakatlari xato bo'lgani uchun xato deb ko'rsatyapti endi hozir to'g'ri suzish holati ko'rsatiladi e'tibor qilgan bo'lsangiz to'g'ri suzish holatida suvga suvga qo'l e, e, suvga kirgan vaqtda harakat tezligi ham xuddi sekinlashtirilgan o'xshaydi lekin bu narsa sekinlashgan emas bu holat suvda sirpanishni yaxshilangan yaxshilanganligini e aytib aytib turibdi o'zida mana bu gul rasmdan chizilgan joyi bu suvni qanchalik chiroyli tortib olish olayotganini ham o'zida ifodalayapti ya'ni bu yerda shunaqa bir termin bor suzishda suzishda bir termin borki bu suvni ushlash deb ataladi bu holatda mana suzib boryapti suv chizig'i degan e, bizni terminimiz bor chunki suv chizig'ida yotgan holatda e, mana e, suzuvchimiz suzyapti süzü va xota suzayotganligini e, e, nisbatiga u harakatlanish tezligi juda past bo'ladi bu holatda suvni olish tezligi ko'rsatilyapti vanafs nafas olganda e'tibor qilgan bo'lsangiz bosh yonga ketyapti va yelka ochilyapti va shu holatda nafas olinyapti bu holatda qo'l pastga urilgani uchun tananing e, sirpanishi kamayib va e, suzishda suvni tortishdagi samaradorlik pasayib ketadi shuning uchun bu yerda ana xato deb ko'rsatilgan hozir mana qo'lni pastga va yuqoriga tortyapti bu yerda faqat e, mehnat behuda mehnat qolib ketyapti mana bu tasvirda esa suvni tortishda qo'lga haligi yuqorida aytib o'tganimizdek to'liq ushlash bo'lyapti ushlash termini ushlash bo'lyapti suvni ushlash bo'lyapti suvni ushlagan holatda suzganda tekis suzishga qarang tana tekis suziladi sirpanish yaxshi bo'ladi va bemalol harakatlansa bo'ladi hurmatli talabalar bu videomizda suzish texnikasini o'rgatishda yon tomonga yotib harakatlarni boshqarish o'rganilyapti e'tibor qilsangiz qo'l va tana chizig'i bir chiziqda turgani uchun suvdagi suvdagisuvda sirpanish nafas olish juda qulay bo'lyapti agar qo'l suv chizig'ida to'g'ri tushmasa tana harakatlanishi yon tomonlarga o'ynab ketadi va bizani tanamizda nima paydo bo'ladi aracha shakli paydo bo'ladi va tezligimiz ham pasayadi va suzish chizig'idan harakatlanishimiz pasayadi mana bu holatda yotgan holatni ko'rsangiz bu yonboshlab suzish deb o'tgan ötken darslarimizda o'tganmiz yonboshlab suzish nima uchun kerak yonboshlab suzish yana tanani to'g'ri ushlashga o'rganish uchun va undan tashqari amaliy suzish mashg'ulotlarda kerak bo'ladi amaliy suzish mashg'ulot deganda nimani tushunamiz bu har xil harbiy holatlarda suvda qutqarishda boshqa holatlarda foydalanadigan suzish hisoblanadi mana bu holatda e'tibor qiladigan bo'lsak oyoq harakatlari tekis bir chiziqda harakatlanyapti qo'l boshdan tana chizig'idan tashqariga chiqib ham ketmagan qo'l tana chizig'idan e, bir xil yotgani uchun tana ortiqcha harakatlarsiz sirpanyapti hurmatli e, talabalar bu videomizda yelka harakatlari bir chiziqda turishi haqida qisqacha ma'lumot berilgan mana e'tibor qilayotgan bo'lsangiz yelka bir chiziqda harakatlanyapti va suvda ishqalanish kamaygan yana bir bor takror takrorlab ko'ramiz mana e'tibor qilayotgan bo'lsangiz suvdagi tananing harakati va bosh qo'l uchi bir holatda yotibdi e'tibor qiling yana bir joyi yelka balandda turibdi ya'ni yelka ko'tariladi chap qo'l suvga kirgan vaqtda o'ng qo'l suvdan chiqadi va gavda yon tomonga yotib oladi bu yerda nimani yutamiz nimadan yutamiz bu yerda biz birinchidan suvda ishqalanish kamayadi ikkinchidan suvda bizning tanamizni turishi tekis holatga kelib oladi undan tashqari oyoq harakatlariga yordamlashiladi va sirpanish ya'ni energiya sarfi samaradorligi kamayadi Yani, sportchilar tomonidan o'tkazilgan bir qiziq tajribani ko'rsatmoqchiman mana tekis yotib tekis suzish bir chiziqda suzishni takomillashtirish uchun ariqchada basseyn o'rtasidagi ariqchadan suzish yana takror ko'rish mumkin basseynda tashkil qilingan ariqchada qo'l yelkalarini ishlatish to'g'ri suzish bo'yicha tajriba qilingan sportchilar bilan hurmatli talabalar hozir nafas olishni ko'rib chiqamiz mana sportchimiz e, nafas olishga tayyorlanyapti bu vaqtda yelka ochiladi va qo'l yana joyiga to'g'ri tushadi to'g'ri tushgan vaqtda u e, o'ng yoki chap tomonga burilib emas to'g'ri ketadi ya'ni bosh bir chiziqda qoladi va yon tomonga ochilgan vaqtda yelka bilan birga ochiladi yelka bilan birga ochilgan vaqtida e, nafas olish qulay bo'ladi bu yerda savol tug'ilishi mumkin og'zimizga suv kirib ketmaydimi degan savol e'tibor qilamiz mana hozir to'xtataman mana e'tibor qilsangizlar bosh qo'l holati oldinda turibdi va bosh bizda nima qilyapti suvni to'syapti va suvni to'sgan vaqtida mana shu joyda kosacha paydo bo'ladi va sizga suv olishga noqulaylik tug'dirmaydiga aksincha sizga yordam beradi va gavdani tekis yotishiga e'tibor qilsangiz tekis yotsa bosh ko'tarilib ketmasa yuqoriga bu yerda suv keladi mana suv keldi boshga urilyapti va pastga ketyapti bu yerda kosacha paydo bo'ladi ya'ni nafas olish imkoniyati bizda paydo bo'ladi bu narsa qachon shakllanadi bu narsa suvda ko'p ko'p mashq qilish bilan shakllanib boradi mana suvda harakatlanish e'tibor qilsangiz shuning uchun e'tibor qilsangiz manashu professional suzuvchilarda boshni ko'tarilganini umuman bos ko'tarilganini umuman ko'rmaysiz va nafas olgan vaqti ham bosh yuqoriga ko'tarilmaydi chunki agar bosh yuqoriga ko'tarilsa toz tushib ketadi qo'l harakatlariga xalaqit beradi yani, mana mana qo'l va nafasni birlashishini ko'ryapsiz qo'l va nafas harakatlari uyg'un bo'lyapti qachon uyg'un bo'ladi qachonki mana um, yelka ki, ketdi boshidan tushuntiramiz hozir ana qo'l o'ng chap qo'l suvga tushdi undan keyin yelka suvni tortdi va yelka ochilyapti yelka o'ng tarafga ochildi qarasangiz tirsaklar yuqorida turibdi tirsaklar yuqoriga ochildi va bosh ham aylandi o'zi um, hamma vaqt suzgan vaqtda ham bu holatga e'tibor berish kerak chunki yelka har safar ochilsa bu yerda ishqalanish kamayadi va sirpanish ko'payadi va nafas olishga qulay bo'ladi oyoq harakatlari shu odatdagidek oldinga oyoq harakatlari bajarilib kelinadi mana nafas olish bilan moslashtirib suzish qo'l va oyoq harakatlari nafasga moslab suzish hisoblanadi darsimizning asosiy qismidagi mavzu shundan iborat edi bu mashg'ulotlarni ide holatda mashq qilishingiz mumkin ide mashq qilish texnikasini keyingi videolarimizda tushuntirib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz youtube kanalida kalandarov sharofiddin e, nomi bilan registratsiya qilingan ko'rib mashg'ulotlarni ko'rishingiz mumkin خير سلامت بولين